mazkur audio film voqealari koinotda kechuvchi o'tkir syujetlar asosiga qurilgan qissa qahramoni 12 yoshli ahmad yaratgan juda noyob fazo kemasi yerlik olimlar qolib o'zga sayyoraliklarning e'tiborini tortadi endi u o'zi bilmagan holda galaktikamizdagi yovuz kuchlar va yaxshilarning kurashiga aralashib qoladi Audio film davomida qiziqarli voqealar va hodisalar ichida siz qahramonlar bilan birga yashaysiz shu bilan birga koinot galaktikalar va turli osmon jismlari hodisalari haqida ilmiy ma'lumotlar bilan ham tanishasiz ikki ming o'ttiz oltinchi yil yigirma beshinchi iyun qushlarning deraza ortidan kelayotgan chuqur chuqur ovozi onda sonda uchib o'tayotgan aeromashinalarning yuvullagan tovushi tong otganidan darak bersa da ahmad bunga parvo qilmas shirin tushlar ohushida uxlar edi mana bir necha oydirki ahmad bir tushni qayta qayta ko'radi u tushida o'zi ixtiro qilgan qurilmaga minib cheksiz koinot bo'ylab sayohatga chiqar turli sayyora va yulduzlarga uchardi masalan kecha ko'rgan tushida marsning o'nqin cho'rqin yuzasida o'zga sayyoraliklar bilan futbol o'ynagan emish bugun esa saturnning yo'ldoshi titanga qarab uchgan ana uning kemasi titanning bo'ronli atmosferasini yonib o'tmoqda kema atmosfera bosimiga arang dosh berar va juda qattiq silkinardi shu payt abjir fazogirimiz zudlik bilan qo'nish kerakligini angladi tush ko'rayotgan ahmadning o'ngida ham qo'l va oyoqlari xuddi mashina haydayotgandek harakatlanar yuzlari esa bujmayib ketardi endi u o'ngida ham gapirishni boshlab yubordi yer meni eshityapsizmi kema titanga qo'nish uchun tayyor qo'nishga ruxsat bering sizni tushundim yer albatta himoya kamarlarini toqib olganman qo'nish to'qqiz sakkiz yetti olti besh to'rt uch ikki bir ahmad tura qol og'lim shu payt eshik ortidan oyisining ovozini eshitgan ahmad cho'chib uyg'ondi oh oyim yana ozroq uyg'otmay turganida titanni ham zabt etardima ah. deya afsuslandi bola nima bugun qanaqa kunligini unutdingmi o'g'lim hayron bo'lib so'radi onasi ahmad miyasida chaqmoqdek chaqnagan fikrdan sakrab turib ketdi axir bugun yosh ixtirochilar tanlovi bo'ladiku bolakay yuz qo'lini yuvib oshxonaga chiqqanida dadasi va oyisining nonushta qilib o'tirganini ko'rdi ularga salom berib dasturxonga yaqin o'tirdi o'g'lim tezda nonushta qilib ol tag'in kechga qolib ketmanglar, dedi dadasi ha bunaqa joylarga vaqtida borish kerak oyisi uning gapini ma'qulladi nonushtadan so'ng birgalashib duo qilishdi keyin ahmad o'zi ixtiro qilgan language... fazoviy kemaning chizmalarini va kichik maketini olib oyisiga ergashdi ular shaharga qatnaydigan avtobusga minib manzilga yo'l olishdi tanlov o'tkazilayotgan maktabga yetib kelishganida ishtirokchilarning deyarli is hammasi yig'ilib bo'lgan edi ahmad ishtirokchi bolalarni biroz kuzatib xavotirga tusha boshladi chunki bolalar judayam g'aroyib va noyob qurilmalarni yasashgan ekanda ana biri o'zi yasagan robotni raqsga tushiryapti yana, yana biri esa iflos suvni tozalab beradigan qurilma ixtiro qilibdi qoyile axir mening ixtiroyim hali faqat chizmalardan iborat rosa kulguga qoladigan bo'libmanda o'yladi ahmad aslida ahmad dunyoga donqi ketgan kuchli olimlarning ham tushiga kirmagan qurilmani ixtiro qilgan edi lekin u bunga boshqalarni ishontirish u yoqda tursin hali o'zini ham to'la ishontira olgani yo'q to'g'rida hali bu chizmalarni biror kattaroq mutaxassisga ko'rsatmagan faqat maktabdagi unga xayrixoh fizika o'qituvchisi chizmalarni ko'rib ahmad sen dahosan deganini aytmaganda albatta ammo fizika o'qituvchisi hech nimani tushuna olmaganini ahmad juda yaxshi bilardi lekin o'sha o'qituvchi ahmadni dahosan deganida adashmagani rost chindan ham bu bolakay favqulodda kuchli zehn va idrok sohibi edi kichkina bo'lishiga qaramay fizika matematika kimyo va astronomiya fanlarini professorlar darajasida o'zlashtirgandi aytish mumkinki bunday noyob bolalar faqat yuz balki ming yilda bir marta dunyoga keladi u har qanday balki ko'rgan narsasini xotirasiga xuddi video lavhaday muhrlab olar kitob matnlarini so'zma so'z emas balki sahifaga bir qarashning o'zida o'qib chiqardi agar bilsangiz bunday odamlarni fotografik xotira sohibi deb ataydilar ammo ahmad bu iqtidordan ko'pchilik bexabar edi maktabdagi aksar o'qituvchi va o'quvchilar uni hayolparast va mahmadona deb atashardi o'g'lim sen albatta g'olib bo'lasan men bunga ishonaman dedi de o'g'lidagi hayajonni sezgan ona faqat hakamlarga o'z g'oyangni hayajonlanmay dona dona qilib mayda mayda qilib tushuntir bu ixtironi amalga oshirish uchun judayam ko'p mablag' kerak shuning uchun hozircha faqat chizmalarni olib kelgandim deb ayt bo'ldi uzoq kutilgan tanlov ham boshlanib bolalar birin ketin sahnaga ko'tarilib kelganlarga o'z ixtirolarini tanishtira boshladilar birinchi bo'lib ibrohim ismli bola sahnaga chiqdi men judayam ko'p ixtirolar qilganman ibrohim jiddiy ohangda gap boshladi hozirda mening robotlarim qishloq xo'jaligida fermerlar tomonidan ishlatilmoqda xo'sh ibrohim bu safar bizni nima bilan lol qoldirasiz so'radi katta ko'zo'ynak taqib olgan hakamlardan biri ibrohim biroz hozirlandi uning ko'krak kelib turishidan biror olam shumul ixtiro qilganini payqash qiyin emasdi marhamat bog'bon robot bilan tanishing dedi ibrohim qo'llarini ko'tarib sahnaga to'rt g'ildirakli bir qarashda katta chang yutgichni eslatadigan droid chiqib keldi bog'bon robot sahna bo'ylab turli harakatlar qilib yurarkan yosh ixtirochi g'oz turib uni ta'riflay boshladi bog'bon robot yirik bog'larda ishlash uchun yaratildi unga daraxtlarni sug'orish hasharotlardan himoya qilish va hosilni yig'ib olish dasturlari o'rnatilgan so'ng ibrohim bog'bon robotga o'rnatilgan uskunalarni birma bir tanishtirib chiqdi bu qurilmaning qo'llari u robotning ikki yonidagi uzun uzun qo'llariga ishora qildi ular bilan hosilni <muchos> yig'ib olishi mumkin temir qo'llar bel kurak vazifasini ham bajaraveradi daraxt tagini yumshatish ham uning sug'orish ham shu qo'llar bilan qilinadi robotni orqa tarafida maxsus naycha bilan dori purkasi bo'ladi bu esa mevali daraxtni turli hasharotlardan himoya qilish uchun zarur tanlovga yig'ilganlar hayrat bilan bog'bon robotni kuzatishar ularning e votanga rahmat e qoyil degan gaplari eshitilardi ahmad ham uning oyisi oh, ham qarsak chalib yubordi agar shu bola g'olib chiqsa xafa bo'lmasdim deb o'yladi qahramonimiz lekin u oldinda bundanda g'aroyib oh, ixtirolar kutib turganini hali tasavvur ham qilolmagandi keyin esa muhammad islom ismli bola o'zi ixtiro qilgan ko'tarma kran modelini namoyish qildi bu maxsus texnika juda og'ir va besunaqa yuklarni bemalol osmon opar binolarning tomigacha ko'tarib bera oladi dedi u uning aytishicha kran ekologik sof yoqilg'idan ishlaydi va atmosferaga zaharli tutun chiqarmaydi shu bilan birga ko'targichlari juda ixcham yig'ilishi bilan boshqa modellardan farq qiladi ismoil ismli keyingi ishtirokchi esa dengizni sho'r suvini chuchuk suvga aylantirib beradigan filtrlovchi qurilmasini namoyish qildi sayyoramizda kundan kunga chuchuk suvga ehtiyoj ortib borayotgan bir vaqtda bu qurilma odamlarga juda ham osqatardi ana xolos aql bovar qilmas narsalar o'ylab topishibdiya sho'rim quribdi xayolidan o'tkazdi ahmad shundan so'ng quyosh nuridan energiya olib ishlaydigan qozon bemorlarga qaraydigan robot va xatosiz yozadigan ruchkalar namoyish etildi nihoyat bosh hakam yettinchi raqamli ishtirokchi ahmad odilbek o'g'li marhamat chiqing deb qoldi ahmad qattiq hayajon bilan sahnaga qarab yura boshladi hammaning nigohi unga qadalib turganini his qilarkan hayajoni yanada ortdi hatto sahnagacha yo'lda bir marta qoqilib ham oldi so'ng gapni nimadan boshlashni bilmay biroz turib odamlar esa unga bu bola endi nima karobat ko'rsatar ekan deya tikilib turardi de. ismim ahmad yoshim o'n ikkida nihoyat so'zga kirdi u men sizlarga sayyoralararo uchar qurilma zaldagi guv etib boshlangan g'alag'uvurdan ahmadning gaplari eshitilmay qoldi nahotki shu o'n ikki yoshli bola fazoga uchadigan qurilma yasagan bo'lsa bo'lsay yo'g' b mumkinmi fazoga uchadigan qurilma e yo'g' e derdi tanlovga kelgan ota onalar bosh hakam o'tirganlarni tinchlantirmoqchi bo'lib o'rnidan turdi o'rtoqlar o'rtoqlar bolani eshitaylik savollar bo'lsa keyin beramiz bu payt ahmadning tanasidan sovuq ter chiqa boshladi endi undan olamshumul yangilikni kutib turgan bu odamlarga nima deydi o'z loyihasini tushuntirishning imkoni bo'larmikin bordiyu uning qarashlari hisob kitobi xato bo'lib chiqsa chi shu kabi o'ylar bilan u gapida davom eta boshladi men hozircha shu qurilmaning chizmalarini olib keldim xolos u shunday deyishi bilan zalda yana g'alag'uvur boshladi ixtirochi bolalarning ey shunga shunchami fantastik xayollarim demaysanmi o'rtoq kabi gaplari ahmadga ham eshitilardi shunda u ko'zlari bilan odamlar orasida o'tirgan oyisini izlab topdi ona esa o'g'liga qisi yo'q ularga e'tibor qilmay so'zingda davom et deganday imo ishora qilardi ahmad bor kuchini yig'ib sahnaga o'rnatilgan monitorga yaqinlashdi u monitor tugmalarini bosib bir nechta chizma suratlarni kattalashtirib ko'rsata boshladi mana bu chizmada ahmad titrayotgan qo'llarini monitordagi birinchi chizmaga uzatdi o'char qurilmaning umumiy ko'rinishi tasvirlangan birdan zalda sukunat cho'kdi endi hamma jon qulog'i bilan ahmadni eshita boshlagandi ko'rib turganingizdek qurilmani oddiy raketa eltuvchisi fazoga olib chiqadi shundan so'ng qurilma raketadan ajralib sayyoralari harakatni boshlash mumkin chizmadagi suratlarga qarab bir nimani tushunish qiyin edi chunki unda turli matematik belgi va formulalar geometrik shakllar g'ij g'ijh edi ammo bir qarashda bu narsalar judayam malakali muhandis tomonidan yaratilgan chizmaga o'xshab ketardi uchar qurilma raketadan ajralib davom etdi qahramonimiz kichik energiya evaziga fazodagi gravitatsiya to'lqiniga tushib oladi gravitatsiya ya'ni butun olam tortishish qonuniga ko'ra buni amalga oshirish mumkin nyuton va eynshteyn gravitatsiya haqidagi nazariyalari ham buni tasdiqlaydi gravitatsiya butun olamni harakatlantirib turadigan ko'rinmas kuchdir fazoda esa gravitatsiyaning xuddi daryoga o'xshash to'lqinlari bor mening kemam ana shu to'lqinga tushib olsa bas fazoning istalgan nuqtasiga katta tezlikda uchib ketaveradi u shunday deb monitorda o'zining hisob kitoblari tushirilgan chizmani ko'rsata boshladi kvant fizikasining asoslari shuni ko'rsatadiki shoshma bolakay ahmadning gapini ko'zo'ynak taqqan hakam to'xtatdi to'g'risi bu chizmalar va sening gaplaringga tushunib bo'lmayapti sodda qilib aytganda bu kema fazoda o'z o'zidan hech qanday raketa dvigatelisiz ham harakatlana oladi shunaqami xuddi shunday mana bizning yer sayyoramiz ham quyosh atrofida hech qanday dvigatelsiz soniyasiga o'ttiz kilometr bilan uchib yuradiku bu to'pponchadan otilgan o'qdan yuz marta tezroq degani axir endi tanlovga yig'ilganlarning bari bir biriga o'ychan qarab qolishgandi zalda mushtdek bola qulog'imizga lag'mon ilishini qarang e bo'lmagan gap g'irt bo'lmagan gap sal xayolparast bola ekanmi kabi pichir pichirlar ko'payib qoldi ba'zilar esa ahmadga hayrat bilan boqar ularni ushar qurilma emas balki o'n ikki yoshli bola bunchalar iqtidori bilan ajablantirar edi men hozirda shu uchar qurilmaning bir gravitatsiya to'lqinidan boshqa bir to'lqinga o'tib o'z yo'nalishini o'zgartirishi masalasida izlanyapman buning iloji yo'q dedi baland ovozda o'tirganlar orasidan birov eng oxirgi qatordan kelgan bu ovoz egasini izlab hamma orqaga qaradi bu bo'ylari past judayam ozg'in va xunuk bir odam edi bolakay nisbiylik nazariyasiga ko'ra sen aytgan qurilmani fazoga uchirish mumkin tushuntira boshladi pakana odam lekin uni boshqarib bo'lmay qoladi aniqrog'i yerlik muhandislarning malakasi hali bunday qurilmani yaratishga ojizlik qiladi o'zicha bilog'onlik qilayotgan bu g'alati odamga hamma taajjublanib qaray qoldi bolalar esa yaxshi boshlangan tanlovni bunaqa tus olganidan xafa bo'lib qovoqlarini uyib olishgandi nega endi e'tiroz bildirdi ahmad nega desang yerliklar atom fizikasi va gravitatsiya asoslarini hali unchalik tushunishmaydi balki ellik yoki yuz yildan so'ng bu borada bilimlaringiz ortib qolar bo'ldi bas qiling asabiy holda gapni bo'ldi ko'zoynakli hakam yerliklar yerliklar deysiz nima siz osmondan tushdingizmi hakam shunday dedi u bir nuqtaga qarab qotib qoldi chunki hozirgina odamlar orasida unga angrayib qarab turgan maqbadona odam xuddi yer yutgandek g'oyib bo'lgandi u ko'zoynagini yechib ko'zlarini ishqalab tag'in razm soldi pakana odam haqiqatan ham yo'q edi hakam chuqur xo'rsinib joyiga o'tirarekan stol ustidagi suvga qo'lini uzatib bir ikki qultum suv ichdi so'ng ayb ish qilib qo'ygan boladay boshini egib o'tirib oldi zalda yana biroz sukunat hukm surdi jimlik boshqa hakam tomonidan buzildi <laughs> hmm, menimcha ahmadni yetarlicha eshitdik to'g'risi bu hali xom xayol va pishmagan narsa ekanda hakamning gapini tanlov ishtirokchilari ham ma'qullay boshladi o'rtoq bo'ldi ko'p gapirding endi bizaga ham vaqt kerak yalinish ohangida gapirdi ishtirokchilardan biri chorasiz qolgan ahmad sahnadan xomush holda tusha boshladi ba'zilar uning ustidan kulsa ayrimlar unga achinib qarardi qahramonimiz esa bundan qattiq xafa bo'ldi albatta uning yuzidagi bu xomushlik tanlov yakuniga qadar arimadi o'sha kuni bog'bon roboti bilan ibrohim g'olib bo'ldi suvni tozalab beradigan uskuna yasagan bola ikkinchi o'rinni xatosiz yozdiradigan ruchka muallifi esa uchinchi o'rinni egalladi ahmadni esa eslab ham qo'yishmadi u oyisi bilan uyga qaytarkan yo'l bo'yi churq etmadi uyga kelganida chizmalarni yirtib yubormoqchi bo'ldi ammo oyisi bunga yo'l qo'ymadi va o'g'lini tinchlantirishga urindi kechki ovqatdan so'ng ahmad ertaroq uxlamoqchi ekanini aytib xonasiga yo'l oldi u o'z yotog'ida shiftga termilganicha ayol surib yotgan bir vaqtda eshikni taqillatib oyisi kirib keldi o'g'lim bir tanlovni deb bunchalik xafa bo'lishing yaxshiemas dedi ona o'g'lini boshini silarkan bilmadim oyi axir ular ustimdan kulishdi ku yo'q ular seni tushunishmadi xolos sen yaxshisi uchar qurilmang ustida yanayam jiddiy bosh qotir o'zing aytgandingku hali kamchiliklari ko'p deb ha shunaqa xafa bo'lma dadangga aytdim chizmalaringni yaxshi mutaxassislarga ko'rsatamiz ekan zo'rku rahmat oyijon endi ahmadning yuziga tabassum yugurdi mayli endi o'xla. bugun charchagansan a ona o'g'lining peshonasidan o'pib o'rnidan turdi va eshik tomon yura boshladi oyijon dedi ahmad past ovozda ha o'g'lim Ana anau g'alati odam nega yerliklar yerliklar deb gapirdi to'g'risi men ham unga tushunmadim telbaroq odam bo'lsa kerakda yaxshisida ahamiyat berma onasi shunday deb xonani tark etdi qahramonimiz bugungi voqealarni birma bir xayoldan o'tkazarekan aslida kunning judayam qiziq o'tganini tushunib yetdi kayfiyati biroz bo'lsada ko'tarildi u ertaga qiladigan ishlarini rejalashtirar ekan ko'zlari sekin uyquga ketdi let